Jahon taraqqiyot bankining O'zbekistonda meva-sabzavotlarning marketingiga ko'mak loyihasi koordinatorlari viloyatimizda bo'ldilar. Ular ishtirokida 6 ariqlik meva-sabzavot yetishtirish bilan shug'ullanuvchi fermerlar, tadbirkorlar va klaster korxonalari vakillari ishtirokida seminar tashkil etildi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda O'zbekiston 1 milliard dollar atrofida meva-sabzavotlarni xorij davlatlariga eksport qilmoqda. Imkoniyat esa undan-da yuqori. Jahon bozorida yurtimizda yetishtirilgan mahsulotlarga talab tobora ortmoqda. Shu bois hukumat tomonidan eksport salohiyatini 5 milliarddan oshirish ko'zda tutilgan. Ana shundan kelib chiqqan holda seminarda jahon bozori talablari va standartlari, ular asosida mahsulot yetishtirish va eksport qilish bo'yicha mutaxassislar fikrlari tinglandi. У нас достаточно простая цель. Sir emaski, oxirgi yillarda jahon bozorida O'zbekiston meva-sabzavotlar eksporti bo'yicha bir qator davlatlarga raqobat bo'la oldi. Loyihamizda yurtingizda yetishtirilayotgan meva-sabzavot mahsulotlarini jahon davlatlariga eksportini ko'paytirish nazarda tutilgan. Buning uchun esa mahsulot yetishtiruvchilar hamda yetishtirilayotgan mahsulotlar haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lishimiz zarur. Keyinchalik ularni to'g'ridan-to'g'ri xorijlik mahsulot sotib oluvchilar bilan aloqalar tiklanishi ko'zda tutilgan. Tashrifimiz doirasida farg'onalik tadbirkorlar, fermerlar va klasterlar, bog'bonlar bilan yaqindan tanishyapmiz. Loyihaga ko'ra, mahsulot yetishtiruvchi bilan xorijlik sotib oluvchi o'rtasida aloqalarni yo'lga qo'yish, mahsulotni qay holatda, qachon, qaysi vaqtda yetishtirishdan tortib, ishlatiladigan o'g'itgacha bo'lgan harakatlar haqida anketa so'rovlari o'tkazildi. Ma'lumotlarni to'g'ri va aniq bo'lishligiga e'tibor qaratildi. 20 yildan beri eksport bilan shug'ullangan bo'lsa, oldin bir vagon yuk tayyorlash uchun mahalla, qishloq, xonadon larda kezib yurardi. Shunda ham bir vagon yuk tayyorlab Toshkentga kelis stansiyasiga olib borib, 2 sutkalab vagon kutib qolib ketardi yuklarimiz. Mana bugungi kunga kelib, hozir yuklarimizni o'zlari kelib olib ketish imkoniyatlari bo'lyapti. Hozir bu mahsulotlarda qayerdan olinyapti, qayerda tayyorlanyapti, qayerdan qancha miqdorda olish mumkin. Shular hozir qiziqtirilyapti. Har bitta mahsulotni o'sha jahon talabi bo'yicha mahsulot yig'ishtirib olishga harakat qilamiz. Eksport salohiyatini yanada oshiramiz. Shuningdek, anjumanda eksport salohiyatini oshirishda jahon bozorida xaridorgir bo'lgan qo'shimcha mahsulotlar, qora chesnok, binafsha rang sabzi, olxo'ri, yangi limon navlarini O'zbekistonda yetishtirishni joriy etishga ham e'tibor qaratildi. Mutaxassislar bizni hududimizda, bizning viloyatimizda boshqa dunyoning boshqa hududlarida bo'lmaydigan uzum navlari bo'yicha qiziqishyapti. Tirilayotgan chesnok turlarini qora chesnok navlari yo fioletri so'zi navlari bo'yicha qiziqishyapti bizning dehqonlarimiz. Bizda eng asosiy maqsadimiz bizda hamma sharoitlar bor. Bizda bir yilda 3 marta hosil yetishtirish imkoniyati bor. Bizda hamma erkinlik bor. Bizda hamma dehqonlarimizga hozir hukumat tomonidan yordam berilyapti. Barcha imkoniyatlar berilgan. Biz bu imkonlardan to'liq foydalanib, xalqimizni bo'lgan ehtiyoj uchun barcha mahsulotni yetishtirishga harakat qilamiz. Eksport salohiyatini keyingi 5 yilda haqiqatan ham 5 milliard dollar emas, undan ham yuqori bo'lishga biz bevosita shu aloqador sifatida shu narsaga erishishga harakat qilamiz. Savol-javoblar tarzida bo'lib o'tgan seminarda ishtirokchilar o'zlariga tegishli ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Seminardan so'ng mehmonlar 6 ariqda uzum va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, parvarishlash bilan yaqindan tanishish maqsadida xonadonlarda bo'ldilar. Zamonaviy issiqxonalarda yetishtirilayotgan pomidor va bodring mahsulotlari bilan yaqindan tanishdilar. O'z o'rnida yetishtirilgan mahsulotlarni muzlatkichlarda saqlanish holatini ko'zdan kechirdilar.